Guliston tuman 3-maktab. 2024-2025 o'quv yili yil o'quvchisi nomzodlari bilan tanishing. Ikrom va Muxlisa, matematika fanidan milliy sertifikat sohibasi. Rahmatullayeva Marhabo, shaxmat bo'yicha viloyat kumush medal sohibasi. Zokirjonova Asila, shaxmat bo'yicha viloyat chempioni. Mahmudjonov Diyorbek, karate bo'yicha chempion. Rustam va Xumora, ingliz tili fanidan B2 sertifikat sohibasi. Sizning tanlovingiz biz uchun muhim. Ovoz berish muddati 23 may soat 20:00 ga qadar.